Assalomu alaykum. To'g'li taom tayyorlashni boshlaymiz. Birinchi sousini tayyorlab olamiz. Tomatimizga suv solib, suyuq holatga keltirib, bitta kosada qovoramiz, tuz bilan shakar solamiz. Chunki shakar solishimizda ta'xir mazza bermasligi uchun shakar bilan birgalikda tuz solinadi. Endi vilka ham yog'ga siqib chiqamiz. Xuddi videoda ko'rsatilgandek hamma joyiga qilib chiqamiz. Keyin uni marinovka qilishni boshlaymiz. Marinovkasi uchun chesnok, perpravla, keyin tuz, hamma narsani solamiz. Soya solib, yaxshilab hamma joyiga tekkizib surib olamiz. Kartoshkani ham mashlaq holatda kesib qovurib olamiz. Endi pishiradigan idishimizga tovuqlarimizni terib chiqamiz. Hamma joyiga chiroyli qilib, o'zingiz xohlagandek qilib terib chiqasizlar. Kartoshkasini, ekigan qizil bolgarskilarni hammasini terib chiqamiz. Sousimizni ham solib olamiz. 180 gradusda tepasini yoqib 50 minut 1 soatgacha pishib chiqadi. Chiroyli patacha qilib dasturxonga tortamiz. Mazasi og'zingizda qoladi degan umiddaman. Yoqqan bo'lsa yaqin o'rtoqlarga yuborib qo'yishni unutmanglar.